Karavan korxonasi mijozlari, sizlarni ko'p kuttirmasdan ushbu ko'rpalarimizni narxlari bilan sizlarni tanishtirib o'tmoqchiman. Bu ko'rpalarimiz, ko'rib turganlaringdek, 2 kishilik, katta razmerda, qalinliklari qalingina, качество lari judayam zo'r, ichidagi mahsulotlari hali faydir bo'ladi. Kir mashinalarga solib, yuvib-yuvib ishlatishlaring mumkin. Allergiya bermaydi, качество si judayam zo'r. Qizlarimiz sarpolariga qo'ygani, quda andalarga olib borgani, yaqin qarindosh urug'laringga sovg'alarga, подарка larga umuman uyaltirib qo'ymaydigan mahsulot. Bemalol Karavan korxonasi админка lariga murojaat qilib, заказ berishlaring mumkin. Ushbu ko'rpalarimiz judayam chiroyli ko'rinishga ega. Narxlari sizlar uchun вообще bomba, shok narxlarda chiqdi. Narxlari 200 ming so'mdan оптом narxlarda. Hozir sizlarga Ramazon tuhfasi, Ramazon oyi bo'lganligi uchun sizlarga Ramazon tuhfasi, 8-mart bayrami, oldinda kelayotgan Navro'z bayrami hamda Hayit bayrami uchun bu ko'rpamizni sizlarga yanada bomba narxda qilib bermoqchimiz. Bu mana shu ko'rib turgan ko'rpalaringni shu sandiqda, ya'ni mana ko'rib turganlaringdek katta sirli sandiqda вообще zo'r shokolad narxlarda xarid qilib olishlaring mumkin. Qaranglar, mana sarpolarga olib borganlaringda shunaqa sarpolarda ochib beradigan ushbu mahsulotimizni sizlar uchun atiga 139 ming so'mdan qilib qo'ydik. Ramazon oyi bo'lganligi uchun, 8-mart, 21-Navro'z hamda kelayotgan Hayit ayyomi munosabati bilan 200 ming so'mlik ko'rpalarimizni shu sandiqda sizlar atiga 139 ming so'mdan xarid qilib qolishlaring mumkin. Tezdagina ulgurib заказ berib olinglar, tugab qolsa xafa bo'lish yo'q. Bizda birinchi qo'l оптом bo'lganligi sababli tezda-tezda mahsulotlarimiz tugab qoladi. Bemalol uyda o'tirgan holda админка larimiz личка lariga yozib заказ berishlaring mumkin. 12 ta viloyat bo'ylab pochta доставка xizmatlarimiz ishlab turibdi. Karavan korxonasi sizlar uchun har doim xalq xizmatida.